Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, aktrisa Dildora Hashimova Koreyaga kelin bo'lgan. Asli Farg'ona viloyatida tavallud topgan aktrisa ayrim sabablarga ko'ra Koreya fuqarosiga turmushga chiqqan va u yerda istiqomat qiladi. Hozirda uning Sandasom ismli qiz farzandi bor. Dildora Hashimova bu yil ona yurti Farg'onaga tashrif buyurdi va xonadonida sumalak sayli o'tkazdi. Bu haqda u o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Biz ham fotosuratlarni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling.